yana qanday agressiv drib. Buni ustiga Bachirada bunaqa nigoh. Nimadir o'zga. To'xtat, Chegiri. Ulgurasan. U juda ham sekin. Bir zumda unga yetib olaman. Bachira. Qani? Bo'l. Yetdim-ku, pas bermayman deb. Ay, yanami? Oy, bolakay, bu yoqga kel. O'shirmasa olib qo'yishadi Bachira-kun. O'chir ovozingni. Men to'pni berib qo'ymayman. Men bu la'natdan qutulishim kerak. Oyog'ini orasida 3 marta olib o'tdimi? La'nati. U yurgan yo'lida bizani aldab o'tyapti. Boya xato gapirgan ekanmiz. Hozir Bachira maydondagi taxmin qilib bo'lmas Joker. U bitta o'zi o'ynayapti. Undan olib qo'yamiz. Qo'shilaman. O'rab olinglar uni. Uni burchaga siqib qo'yishdi. Barakalla. To'p bizaniki. Rin yana qulay pozitsiyada. U Bachira pas bera oladigan joyda turibdi. Buni ustiga to'pga tegishi bilan darvozaga zarba berishi mumkin. Mayli, nima qildi? Men ham buni ko'ryapman. Bachirani pasini qaytaraman. Ularda himoyada hech kim qolmadi. Nimaga bu Bachira hozir uyg'ondi? To'p bo'lsa yutishimiz aniq. Ha, men jonimga tegding. Ha, men xalaqit beryapsanlar. Atrofimdan